كلم قواشة لابي وجو يلو فار لابي وي سلوغي تليفون قل دي زمان يو آجان خالي تليفون قباد ام دستر خان لگه قرواتو دو ايه بوابتا خاضر روزم قلنا الو وي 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 خزمت دایرستان تشکرده دیابتی او بو ها؟ های جان، سلوخانگه نیچی مرت ایتدم، اویگه اوزمه سیلیستمی چاکری، آوارا باب شاشلی بیرمیسیز دادم، های مرد ایتگرلر نقلدلن؟ ها مینم نیچی مرت ایتدم ها اونگه، تیز را املمسن کیگن، ای کیا جورالی کیب قالشم ممکن کدالی کیب قالده دادم های جان، این دن مقل دیگه ها؟ بلمسن، مقلمس های جان، سوانگه کمیدر جونت سیچی؟ ای دوغر دوغر زفر جونتامس خب مایله باری ایشیز قلیم زفر قیاده یورب تو زفر زفرو لبه آقای جان وای بالا جانم بارمسن من گه قره انو سینی سالانگه که تو ده که اجوراله که بقالش ممکن انو قداله که بقالش ممکن کش قالی اب ده بو املگه سینی بار تیز رو اب که بار خب بار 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 اخ دایمی بلانه قنق تنشت سه بولاده شغلب، امّا کلام کلّه. خا، کلّه دلّه نمی کمی دلّه، امّا بر سوز لی عیالله. کیف قصّه کیری خازر؟ ها انا، امّا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام مغلّم. من بني چده؟ خامه نرسلاری، خودجاتلر، بیلتلر، خامه سشونی چده. اوزیم زور خو ایدا آب چختم، یورگیم یار لی داده. رحمت امّا جون. خالیه. بختی بوسین بود. این مخمه بربریلان ارداخله بیلی خوب نه. سیفگانی لگی ساده بولی. بر وقت لر میان قلامه یه اشتقلی ابسله. رحمت دارم. بختی بول جان. مایله جانم می احتیاط کنی خوب نه. خب. بختی بولی ل. بود. تیز لش کت کش خلامس. رحمت. مایله خب. یادم یادم تیز را یورگی. تیز لش کت کیمس. Yerdiği kim bu? Alo oye? Yok, Sulu salon gibi ormayın. Yerdikiler bugün kelmedi be çıktı. Oye siz kişiniz demek yan mıydı? Meyli oye, hatırlamayla. Yaşlı kumanla böyleyle kep kalar. Hop, kaz barama. من هم کنگ را قلما بابالک تشلیم نما بولدی انا داداش داداش سلو یو باقی نقم سنگ اپرگن یا باقی کرب کتگم باشه گره وی وی اشقلبش نقا باشن داداش یا خدا جان آی جان دادا جان ما بولد اپی سلانگ برمبد هیچ قیرده یوک مگه آیه وای بلماده نمگه خیر ندیر بتیک نبود آجان سلون دوگان هست کیل ده کلی السلام علیکم کلی کلی ولی کی ماشاءالله کلی اتري سلو کی ماده ما وای وای تابا و بندم دیگانیس آه او شرین ایسی جای دامه و سیز بلنکیت کند کو سالونگه خا، بذار برگیدیک کین نیگینان سالونه ده کارونم خواب کتیب داده کین بارب کین کین بارب خرسام سالون ده کارونو خواب کت مگه نکن؟ آشنا خب بگن نکن نمیگه دارو کنگراق مادی نمیگه کنگراق کردم کین چیبو ماده سالون ده کتدم کی مگه اندن کین بیا کی اوردم؟ وای وای داداش بو قز نمالان باشلا بیروب دیه خدا جان نمالان باشلا بیروب دو بو وای اول بولم سلو دنسم از کلده سلو رستان بلان قچیب کتب ده نما وای وای سیده با بولد کنی وای سیده با بولد آجان بارم وای بلان
Bo'ldi, keling. Voy bolam. Men nima qilaman? Ojon. Oy, o'zingizga keling. Keling, ya. Mana. Sulov. Voy bolam. Oy, bo'ldi. Aylaning. Shu qizingizni meni Rustam jonimga bersiz ham berasiz, bermasiz ham berasiz. Endi kechirasiz-u, qiz bir buyum emas. To'g'ri kelgan odamga berib boradigan. Axir yoshlarni bir-birida ko'ngli bor-ku, aylaning. Men ham ostoningizga kelaverib ancha zerikdim. Bu 5-chi marta kelishim-a? Biz dadasi bilan bir o'ylashib ko'raylik. Keyin javobini aytamiz. Har safar kelganimda shunaqa deyaverasiz. O'zi bu xo'jayiningiz o'ylab-o'ylab o'ylarini oxiriga yetarmikanlar? Endi to'g'risini yana qaytarib aytaman, biz dadamizning ruxsatisiz hech narsani hal qila olmaymiz. Baribir erkak kishi uyni ustini. Uzr. Mayli unda. Iloho amin. Shu uylarda ham yaxshi to'ylar bo'lsin. Amin. Yaxshi qolinglar. Ha, yaxshi boring. Siz o'tiravering, men o'zim kuzataman. Ha, shunaqa qiling. Yaxshi boring. Ha, kelin oyi. Men bir narsaga tushunmayapman-da, nimaga hadib nomid qilaverasiz, sochilani? Siz emas, men emas. Nimaga jahl qilasiz? Buni akangiz hal qiladi. Nimaga? Men tushunmayman. Axir qizingiz o'sha Rustamni sevadi-ku. Sevgi bilan qozon qaynamaydi. Keniye, ko'rib turibsiz-ku. Tillagi burkanib yotibdi. Boy badavlat, tagli-tugli. A shunaqa quding bo'lsin. Siz o'zi kimligini bilasiz u xotinni? A? 4 ta erga tekkan. 4 ta erdan 2tami 3ta bola tuqqan. Uni ustiga gapirsa juda ham gap ko'p. Bu topganlari hamchi? A shu yerlardan 4 ta erdan undirib-undirib yig'ib tillachi bo'lib, o'zicha man tillachiman, boyvachaman deb maqtanib yurgan. Siz qayerda bilasiz bu narsani? Bilaman. Hammasini bilaman. Hamma biladi, ko'pchilik biladi. O'g'lini undan ham yaxshi bilaman. Hamma narsani bilasiz. Biz hech narsani bilmaymiz. Bilmaysiz. O'zi yana qaytarib yuborishdi. Bo'ldi, yig'lama. Bir ilojini topamiz. Lekin ota-onam qarshi-ku. Endi nima qilamiz? Suruv. Qovuraman. Kelamman. Yig'layapsanmi? Yo'q, amma. Ko'rib turibman. Yig'layapsan-ku. Boshqa nima qila olardim, amma? Suluv. O'sha yigit sevasam. Bilasanmi? Bir paytlar men ham xuddi shunaqa bo'lgan. Meni ham sevganimga bermasdan boshqasiga uzatib yuborishgan. O'zimni jigarim, seni otang, akam bo'lib turib xuddi shunaqa. Lekin ammajon, siz baxtli yashayapsiz. Ikkita farzandingiz ham bor. Qayta erimga ko'ngil qo'ya olmadim. Bir umr akamdan nafratlanib yashadim. Shunaqa deyam ammajon, shunaqa. Demak, dadam sizni ham oilangizni buzgan ekanlar-da. Eng yomoni esa
Men uni baxtli ekanini har kun ko'rib boraman. Mana. Mani sevgan insonim. Yaqinda ko'rib qoldim. Xotini bilan biram baxtli, biram chiroyli. Alam qilib ketdi. O'sha xotinni o'rinda men bo'lish mumkin edi-ku, deb rosa o'yladim. Taqdir ekan. Unda meni ham hayotim sizdek bo'lar ekan-da. U men ham afsuslanib yashar ekanman. Yo'q. Men bunga yo'l qo'ymayman. Dadang bilan o'zim gaplashaman. Qo'limdan kelganini qildim. O'sha xonadonga boraverib, boraverib charchab ketdim, o'g'lim. Otasi ham-chi, rossa qaysar odam ekan. O'ylayverar ekan, o'ylayverar ekan, o'yga yeta olmas ekan. Toba. Yana o'ylab ko'ray dedi. Oyi, ular suluvni menga tegishiga qarshilik qilishyapti. He, bermasa-chi, sadqaysar. Keragi ham yo'q o'sha qizni bizga. O'g'lim, sen yaxshilab o'ylab ko'rgin. Axir qanaqa kelishgan chiroyli yigitsan. Senga mana-man degan oilalar qizini jon-jon deb beradi. O'shanga yalinurmagin. Oyi, sevaman de uni. Nima qiling? Voy bolam, sevgichi, o'tkunchi, 5 kunlik u sevgi. Nima qilasan hozir mana shu sevgiga uchib? U qizdan ham chiroyli, u qizdan ham boy oiladan senga o'zim qiz topib olib beraman. Tushundingmi? Mana men aytganimni qilaman, hali qarab turgin, to'y kuni kelinning ustidan tillalarni sochib tashlayman. Mana shu gapimda turaman, o'g'lim. Qo'y o'sha qizingni esingdan chiqargin. Hammani onam sen salmaga ham yon bosgin bolam. Ha qiynalib ketdim u hadi yalinurib o'sha oilaga. Dadam rozi bo'lmadilar mamma. Rozi bo'lmadi. Bor umidim sizdan edammi? Endi hammasi tamom. Yo'q. Sulu. Bitta yo'li bor. Qanaqa yo'li bu? Faqat meni gapimga kirsang bo'ldi. Nima qilmoqchisiz, ammajon? Faqat sen o'zingni to'yga rozi deb tutasan. Bo'ldi, bu yog'ini o'ylamaysan. Bu yog'i meni qo'limda. Rostda, ammajon, yo'lini topasmi? Topib qo'yganman, ammajon. Assalom. Endi gapimni eshit. Boyadan beri kuzatib o'tiribman. Debdi o'zi. Tinchlikmi? Suluv yigiti bilan qochib ketibdi. Voy o'lmasam. Sizlarni sharmanda qildi-ku? O'lganim yaxshi edi. Hammasiga siz aybdorsiz aka. Nima? Ha? Jiyanimni sevganiga berishingiz kerak edi. Mana shu uchun qochib ketdi. Sen gap topildi. Bas qilsan boshqa aralashma. Sizlarga gapirganning umuman foydasi yo'q.
Endi nima qilamiz, dadasi nima qilamiz? Voy bilmadim, onasi bilmadim, bilmadim. Qizimiz bizani bunaqa sharmanda qiladi deb o'ylamagan edim. Qudalarga nima deymiz, a? Nima deb aytamiz? Nima qilamiz? Voy bilmadim, onasi bilmadim, bilmadim, boshim qotib qoldi, bilmadim. Tinchlikmi? Nes qilasan? Uyimda qiyomat qoyim bo'lib yotgandir. Sulu. Ana qara. Endi boshqa ilojimiz yo'q edi. Sen meni sevasan. Men ham seni. Bekor qilmadikmi-kun, Rustam aka? Vaqt kelib Ula albatta bizni tushunishadi. Kechirishadi. Farzandligimiz ey bavr, to'g'rimi? Qo'yaver. Mayli. Mayli. Hammasi yaxshilikka, to'g'rimi? O'shaning uchun ko'p gapirmasdan ketdik. Yur, kech qolamiz. Yo'q. Yo'q, dadasi yo'q. Opasin. Xatosi uchun. Sen sitovan to'laydimi yo dedimmi yo? Onasi. Yo. Onasi. Tinchlan. Boshqa ilojimiz yo'q, yo'q. Zarina hali juda ham yosh. Qana qilib opaning xatosi uchun javob berish kerak? Menga qara. Agar shunaqa qilmasak sharmanda bo'lamiz. Sobarkani qizi qochib ketibdi. Ota-onasining yuziga oyoq qo'yibdi deyishmaydimi? Axir gap so'zga qolib ketamiz onasi. Ortadas, qanday qilib? Qanday qilib? Yoshgina qizim. Bor. Qizingni chaqir. O'zim aytaman. Chaqir. Chaqir. Dadin, senga aytadigan muhim gaplar bor. Labay dadajon, qulog'im sizda. Qizim. Jon bolam. Shu paytgacha sendan hech nima so'ramaganman, to'g'rimi? Bugun birinchi marta so'rayman. Faqat yo'q degan javob bo'lmasin, tushundingmi qizim? Nima ekan dadajon? Qizim. Opangni o'rniga bugun seni to'ying bo'ladi, ana qizim. Nima?
Yo'qdim, iltimos qilaman, yo'qdim. Oyjon, yo'qdim. Man go'zal qizim, yo'qdim. Yo'qdi sen, dadang obro'si bir tiyin bo'ladi. Hamma ustimizdan kuladi. Sharmanda bo'lamiz, bolam, yo'qdim, iltimos, yo'qdim. Yo'qdim, bolam, yo'qdim. Yo'qdim, xo'p. Bo'ldi, yig'lamang. Rozimiz. Mayli. Sizlar uchun meroziman, oyi. O'g'lim, tushunsang-chi, suluv yigiti bilan qochib ketgan. Tanishingmi? Yo'q, tanimayman. Demak, yigiti bor ekanda. Bizdan yashirishibdi-da. Ha. Bu gap hech kim bilmasligi uchun singlisini qo'ldan ushlab olib chiqasan. Kuyov jo'rang bildimi faqat? Og'ziga mahkammi? Dada, bu nima deganingiz? O'g'lim, boshqa ilojimiz yo'q. Men odamlar orasida boshim egilishini istamayman. Kızım. Kızım. Dayım. Bahtini versen. İlahim,
borgan joyinda. Qo'sha qariga. Yaxshi farzand deb bilsin ona qizim. Alloh akbar. Oq yo'l ona qizim. Oğlum. Oğlum. İlahim. Bahtli buluyor, oğlum. Bismillah. Avrak koymadım tağa. Hayır, avrası bu anı. Kana? İlahi amin. İlahi amin. Dinçliği bulsun, yakışlığı bulsun. Allah Allah. Allah Allah. Hocam, yaş geldiğine mi? Rahmet. Yaş. O yüzden yaşlı mısınız? Dinç, dinç olabilir. Vaziyet şuna koyup kaldı şimdi. Şuna ne? Aa, geneyim korumayla. Geneyle işte. Bir de bir karşı yürümü müydü? Miram hazır ikinci işimde barışıp gerek. Aa, ne kadar bize... Sebep bir emal oturuyla. Keş konum kelimden bakılacağım, yapacağım. Sohb. Rahmet. Hayır. Yaş kurtarayım. Şu yurda yaşayınız mı? Hı? Ha? Vaktin çöktü, yaşayınız mı? Ne yıkamışsın? Ben yıkarasın. Muhumu. Bir gelmesi kötü olur mu? Hala hamasi yakışı burada. Bize bir yolda az gün işlep, ayakta duramız. Şimdi de iç yedi eskili. Erik otum, koş koş kızdım. Dadası böyle kalın. Çıkı yaptılar hazır. Sekin. Çıkı yaptılar mı? Vay, telefonda yaplaşıp çıkı yaptılar. Dün mandır halkalı yaptılar. Oh, yine bırarsan öyleyim ben de. Şu akim cüdeyim ne doğru iş kılı yaptılar mı ki? Zarina'nın bahtsız koyma yaptılar mı ki diyeyim ben de. Ahır, onun orzu havasları var. Akiz başka ilacıyım yoktu. Ey Xudoyim, iş kılıp hamasi yaxshilikka bo'lsin de. Oğlum qani? Voy. Ha? Oğlum qani deyapman sizlarga? Sizni o'g'lingiz qayerdan bilamiz? Nima deganingiz bu? Biz rostanam qayerdan bilamiz sizni o'g'lingizni? Nega bizdan so'raysiz? Oğlum, men ketdim deb xat yozib qoldirib ketibdi. U sizlarni qizinglar bilan birga ketgan. Sizlar bilasizlar uni qayerga ketganini. Ey, baqirmang. O'zingizni bosib oling. O'g'lingiz qayoqqa ketgani bilan bizning ishimiz ham yo'q, eshitish ham xohlamaymiz. O siz o'g'lingiz qayerga ketganini siz bilasiz. Biz qayerdan bilamiz? O'zingizni go'llikka solmang. Yaxshilikcha ayting. Bo'lmasa hozir militsiya chaqiraman. Voy, rostanam, kinayim qayerdan biladilar? G'alatiroqmisiz? O'g'lingizdan kelganini qiling. Bildingizmi? Men o'g'lingizni qayerdaligini bilmayman. Bilishni ham xohlamayman. Hali shunaqami? Shunaqa. Kinayjon, keting bu yerdan. Boring. Biz hozir yaxshi tashvishdamiz. Boring iltimos. Hali mana shu qilgan ishingizgacha pushaymon qilasizlar. Hali ko'rasizlar boplimasizlarni. Endi nima qilamiz, Kinay? Bo'lmasam shu kunda keladi-ya.
جیم میرم بیرگیش لگن که گم که دیگه میرم تونو کن شلب ترماش یورپس چونه من تاقا؟ چونه من؟ نصب بسه اول بیلشم باز قز بزد چونس گره شونو تشبیشتر بنام یگر یگر در یورپس دیم که نصب بسیم تاقا؟ نصب بسیم اول بیلنترشم قز بزد چشم نیتیز گیدیم رحمت جیان سینگه هم مسلحاتم ارتدن اوزینگه هم کلینگه هم اشتابش حرکت خیلیم هم یعنی جیان ملکی ده ازاق بلن اوچ کن تروشی ممکن چونکه بیرده یاشی دیگن آیله اوچ کنگی کت کن قدمه کپ آلش گره چونکه اوزینگه برانت ایجره ویتابشینگه تورو کرد چون؟ یخش Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat, rahmat. Xonadonlar tinchmi? Eson-omon o'tiribsizmi? Rahmat, rahmat, rahmat. Shu qulchilikka kelgan edim. Qulchilikka qizimizni uzatib yubordik. Yaqinda turmushga berdik. یو می حالیگی کچکنه قزی زرینه خون بارله یو شو کشی که قلچلی که کلدم ارگیلی؟ زرینه گه دیفسنم شو قزمزنه ازت واردی شنه قباب قلده وای ارگیلی ما با دا اداشتر میابسیز مه؟ زرینه خون جده میاش دلک خاله؟ یو اداشتر میابم شنه قباب قلده می بار ازر سوریم رحمت یوه شنو قدین؟ ها مایلی اونده ازر مایلی خوب سا بولین من بلمگن اکم من من بار ازر مایلی سا بولین یخش اتریلا Алло. Алло. Зари, мен Маликмен. Ха, Малик, эштиман. Тойим болды. Эрге тейдим. Нима? Хазирлашма. Ахыр 2 күн алдынан бунақа кепле жоқ еді-ю. Қанақасыға? Зари, хазирлашапсанмы? Мен хазирлашатганым жок. Илтимос, мені тинч қойин. Энди мен эрли аёлман. بلام تو اینگه یه بر نیچه کن بولده نمیگه میخمانه دخلی اپسن آیه من اونگه کن کامی ابنا یا
bechoraga oson tutmagin bolam. Bilaman oyijon, lekin bolam. U ikkala oilani obro'sini ushlab qolish uchun o'zini qurbon qildi. Ha, har qanday qiz ham bunaqa ish qila olmaydi. Bilasanmi bolam? U otasi uchun shunaqa ish qildi. Keling qizim. Oyijon, o'tiring, o'tiring. Qizim. Ol. Shirinlikdan yeb o'tiring, xo'pmi? Keldingizmi opa? Keldim. Namuncha, tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas. Bundan battari bo'lmaydi. Nima unaqa deysiz? Chiroyli ekan. Qalay o'tdi pochcham bilan uchrashuv? O'sha pochching sengacha mana shirinlikni beribdi. Mazza qilib ye. Menga bermagandir. Senga berardi. Zarina yesin deb. Unda rahmat aytayim o'sha pochchamga. Zo'r ekan. Senga yoqdimi? Osh bo'lsin. Esmi? Yemayman. Kiyimlarimni almashtirib chiqay. Ertaga uyingizga borib kelasiz. Odiljon o'zi olib borib olib keladi, xo'pmi? Rahmat, oyijon. Assalomu alaykum. Ovqat pishirdingmi? Ha, pishirdim. Turg'iz. Sekiro, sekiro. Oy, oy, oy. Oy. Yana bitta yostiq qo'y. Ey, xudoim. O'qitib o'zimda qolmadi. Ana. Endi qoshiq bilan yedirib qo'y. Oy. Qaynoq-ku. Kudir vardi kulablarimni. Flab ichir. Flab. Mana. Hozir, hozir. Tuzi yo'q-ku. Tuz solganman, tuz. Qanaqasiga solgansiz, tuzi yo'q. Tuzi yaxshi-ku. Men senga pul to'layapmanmi? Ha? Jaraq-jaraq dollar olyapsanmi? Gap qaytarma. Bor. Ovqatni almashtirib kel. Ovqat toza-ku. Ichib olasizmi? Sen ichding-ku shu qoshiq bilan, to'g'rimi? Qana qilib men bu ovqatni endi ichaman? Bor almashtirib kel ovqatni. Qoshiqni ham. Sen yegansan o'sha qoshiq bilan hozir. Oy, yoshlar, yoshlar. O'rgatib o'zimda qolmadi. Mana almashtirdim. Tuz ham soldim. Endi ichib ko'ring. Yaxshi. Endi boshqa gap. Oh.
Yaxşı. Şirin ekan mı? Yaşkine ekan sen ha? Ha? Bana. Turmushga chiqqanmisan? Ha, chiqqanman. İşlagani keldinglar bu yoqqa. Ha, işlagani keldik. Mana. Erin nima ish qiladi? Haydovchilik qiladilar. Haydovchilik? Ha, yaxshi. Yaqinda kirdilar ishga. Mana. Şaşma şaşma. Kolların kavarışı boşlaptı. Ağır iş kımagen sende ha? Yok kımagen ben. Birinci Mart'ta işleşim. Yaxşı. Bana kızım. Ulgen. Bana sizdeki kudam yok. Yadas. Arlaşma. Cım. Opa. Jiyanim senday qizni xor qildi. Bu bola odam bo'lmadi bu manda. Ey, bu yoqqa o'zingni xohishing bilan kelgansan. Kelgan, sen o'zing xohlab bo'ynimga osilib bo'lsa ham tiyoyansan menga. Kechiring, iltimos qilaman sizdan. Agar mana ozgina bo'lsa ham hurmat qilsang. Bu kızın amını bu uydu tilinge amagin.